Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ketayotgan akalar 2 minut turasizlar. Sizlar Uhud jang, Uhud tog'ini ajr bo'ladi. Birinchi bu yerda ikkita janoza bor, bitta o'qiymiz. Avvalambor shu mayitlarning yaqinlariga Alloh sabr bersin. Haqiqatan yaqin odamni kim bo'lishini qat'iy nazar yo'qotish qiyin narsa. Ko'zlarga yosh keladi, yurakka qayg'u, xafagarchilik kiradi. Lekin bardam bo'lasizlar, chunki haqiqiy ajralish o'lim yoki qabr emas. Haqiqiy ajralish biz jannatda, yaqinlarimiz jahannamda bo'lsa. Birodarlar, o'lim shunaqa bir sharobki, chorasiz ichasiz. Shunaqa bir yemoqki, chorasiz yeysiz. Shunaqa bir libos, chorasiz kiyasiz. Shunaqa bir eshik, chorasiz shu eshikka kirasiz. Siz sog'ligingizga e'tibor berganligingiz o'limdan saqlamaydi. Siz yoshligingiz, quvvatingiz o'limdan saqlamaydi. Qasrlaringiz bo'lsa, bekinganligingiz o'limdan saqlamaydi. O'lim eshik taqillatib kelsa, chorasiz shubhalanmasdan shunday olib ketadi sizni. Alloh azza va jalla bizga bugun bitta emas, ikkita alomatni jo'natdi. O bandam, sen ham o'lasan, yana sen jo'nat ikkitani. Azon aytilganda xossadan ettaman. Muazzinga javob ber, masjidga kelmaslikdan qo'rqing. Mana kundan qo'rqing. Otingiz bo'lib turib, otingizga mehr bermasangiz, bemehr bo'lsangiz, xor qilsangiz, zo'r qilsangiz, mana shu kundan qo'rqing. Musulmonlarning haqqini yeyishlikdan qo'rqing. Mana shu kun keladi sizga. Xotiningizga zulm berishdan, qo'shniga azor berishdan qo'rqing. Mana shu kun keladi har bittamizga. Alloh azza va jalla yoniga borganda nima deysiz? Ayting, ulardan so'rang, hozir nima qila oladi? Nima qila oladi? Agar ularni qo'lida aytish bo'lgan aytar edi, namoz o'qinglar, taqvo qilinglar deb.